Tez ma'lumotlarni berib yuboring. Qora arashanmidi? Qora arashan, ha, sog'liq, ikki tish. Hop, 14 oylik, yangi ikki tish chiqdi. Qiz bola. Qo'chqor ko'rmagan ha hali. Yo'q, ko'rmagan. Ha, qani orqalarini bir ko'rsatib qo'yamiz tezda. Qani, toza chiroyli ekan oxirigacha razrezlari. Bunaqa qo'yga qiziqqanlar juda ko'p. Mana bu arashan qo'yimizni ham juda kelgan razrezlari chiroyli. Xo'p, ayting endi. Pulini aytib qo'ya qoling, mana 1 minutga yaqinlashyapti. Xo'p. $1000, $1000 demaymiz. Hop. 11 million kami bor, 200 ming kami bor. 10 million 800 mingga. 10 million 800 ming yana sunnatiga o'tib berasiz, so'rasa. Tezda telefon nomerlarini ayting. 77 77 266 31 66. 31 66 2 noyabr 25-yil. Bunonizchi? Qo'chqoringiz. Bunisi Ashuni yuzlarini ham ko'rsatib qo'ying, a, oq yuzli deyatdingiz-u, qo'chqorni. Toza arashan qo'zi 7 oylik. Uni qo'yib yuboring. Anaqa qo'chqoringizni bir ko'rsatib qo'ying uni. Hop, ha. Hop, barakalla, ana oq yuz. Blondin ekanda, ha? Blandinga o'xshagan. Yaxshi. Bo'ldi, ana razrezlari yaxshi. Bo'ldi, 7 oylik u atrofida. 7 oy. Bo'pti. Pulini ayting, tez, tez, tezda. 5 million demaymiz, 4 million 800 ga beramiz. Ha, bo'pti, bo'pti. Yaxshi. 4 million 800 ming. Uni ham xayri bor ozgina, ha, sunnatlariga. Yaxshi. Bo'pti, kutib qolamiz.